assalomu alaykum bugun yigirma to'rtinchi iyun kuni rossiya prezidenti vladimir putin turkiya prezidenti rajab toib erdog'an bilan telefon orqali muloqot qilgan keltirilishicha vladimir putin turkiya prezidenti rajab toyib erdog'anga qurolli isyonga urinish bilan bog'liq mamlakatdagi vaziyat haqida ma'lumot bergan shuningdek erdo'g'an putinning har qanday qadamlarni qo'llab quvvatlashini bildirishini aytgan avvalroq vladimir putin qozog'iston o'zbekiston va belarus rahbarlari qosim jomart to'qayev shavkat mirziyoyev va aleksandr lukashenko bilan telefon orqali muloqot qilib suhbatdoshlarni vaziyat haqida xabardor qilgan edi eslatib o'tamiz bugun yigirma to'rtinchi iyun kuni vanger jangchilari rostovdagi janubiy harbiy okrug shtab kvartirasini egallab olgandi moskvada ham xavfsizlik choralari kuchaytirilgan buning ortidan rossiya mudofaa vazirligi vanger hujum otryadlari jangchilariga prezident vladimir putin esa rossiyaliklarga murojaat bilan chiqdi shuningdek o'zbekistonning rossiya federatsiyasidagi elchixonasi rossiyada bo'lib turgan fuqarolarni ogohlantirdi ushbu xabarlarimiz shulardan iborat edi videoga layk like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang xayr salomat bo'ling